Gonorar beraman, chiq, Bobur desa, man shunday shunday chiqaman. Shunday o'ylab o'tdim, men shunday chiqaman. Edil bilan chiqasanmi, Bobur, paloncha pistoncha, mani qoniqtiradigan mana shunday Edildaqa, mana уровень dagi ximiya qilingan steroidni monster bilan chiq, Bobur. Gani bilaman, man uni charchatolmayman. Bilaman, unga удар o'tmaydi, chunki steroidni zo'r uradi. Kurashda kuchim yetmasligi mumkin. Любой tarafdan hozir Edil ustim bo'lib turganini bilsam ham, mani bitta imkoniyatim bor, shu travma berib yo nokaut qilish imkoniyatim bor. Bo'ldi, boshqa yoki болевой ga tushirib qo'yish imkoniyatim bor. Buni bilaman. Bilib turibman. Chiq. Pulini mana shuncha, mana shuncha pul beraman. Man bunday qarayman, qoniqtiraman. Qarayman, orqamga qarayman. Bolalarim bor, uy qurishim kerak, mashina olishim kerak. Bu pul menga kerak. Bo'ldi, chiqaman deyman. Chiqdim, urushdim. Yutsam yutdim, yutqizsam yutqizdim. Pulimni olaman. Bo'ldi. Nima muammo? Sizlar bu yerda nima muammo ko'ryapsizlar? Qayana bu yerda